Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optim markazi inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optim markazim barcha mahsulotlarni O'zbekistonda qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bitta komplekt yutsangiz ham manzilingizga bepul yetkazib beramiz. Bizda taxta skameykalarimiz bor. Narxi 2 300 000 so'm. Ularda ham gulli gulsiz, narxi bir xil, uzunligi 2 metr, gruntovka laklarigacha sepilgan. Bunaqa mahsulotlar faqatgina Optim markazida bo'ladi. Bemalol 2ta 3ta avlodga yetadigan darajada o'ta baquvvat. Bizda konteyner temirlardan ham har xil mahsulotlarimiz bor. Lesa deysizmi, o'chog'i deysizmi? O'choqlar narxi 150 ming so'mdan, лодка, qayiq narxi 1,5 milliondan boshlanadi. Bu mahsulotlarimizni ham yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul, ya'ni manzilingizga bepul yetkazib beramiz. Aravalardan ham bitta balonli, ikkita balonli, har xillaridan bor. Katta balon deysizmi, kichkina balon deysizmi, hammasini доставка si bepul, ya'ni manzilingizgacha bepulga tekinga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Optim markazi. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilishingiz mumkin. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramda yozib yuborsangiz, barcha mahsulotlarimizni narxlar bilan tashlab beramiz. O'zingizga ma'qul narxdagi mahsulotni tanlashingiz mumkin. Bemalol buyurtma beraverasizlar. Bizda Xudo xohlasa shu karetalarimizni ham доставка si bepul. Stol stullarimiz ham bor. Bu stol stullarimiz lola fasoni, kreslo fasoni, кромка, штапик, narxi bir xil 700 850 ming so'mdan boshlanadi. Rotan deysizmi? Rotanlarimiz oynalari каленый, rezinalari o'ta qalin, 100% garantiya beramiz. Siz ertaga issiqda rezinasi erib, sasib hid chiqarmaydi. Narxlari 2 400 000 so'mdan boshlanadi. Bularimizda shu temirlarga ham полный краска sepilgan bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, vakuumlarigacha bor. Oynasi o'sha aytganimizdek каленый oyna bo'ladi. Bu mahsulotlarimizni ham o'sha manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bitta komplekt olsangiz ham manzilingizga bepul yetkazib beraveramiz. Bularning ham har xil ranglari bor. Istalgan rangingizdan, istalgan fasoningizdan manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Ko'rib turibsiz, stulda temirlarga полный краска sepilgan, tagida kreslar bor, ya'ni o'tirganingizda rezina osilib ketmasligi uchun shu kres ushlab qoladi. Bunaqa qulaylik faqatgina Optim markazida. Garantiyasigacha beramiz. Xudo xohlasa, bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramdan ham yozishingiz mumkin.